Ar-Rahman, mehribon zot, Qur'onni ta'lim berdi, u insonni yaratdi. Unga bayonni, nutqni ta'lim berdi. Quyosh ham, oy ham aniq hisob bilan sayr qilur. Poliz ekinlari yoki yulduzlar va daraxtlar ham Allohga sajda qilur, bo'yin sunur. Osmonni baland qilib qo'ydi va mezonni, me'yor va adolatni joriy qildi. Toki me'yordan tajovuz qilmagaysiz. Ey insonlar, muomalada vazinda adolat o'rnatingiz va tarozida ziyonkorlik qilmangiz. U yerni odamlar uchun tekislab qo'ydi. Unda turli meva va g'unchalarga ega xurmo daraxtlari bor. Yana unda somonli donlar va rayxon va boshqa gullar bor. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U insonni, odamni sopol, yanglig', obdon quritilgan loydan yaratdi. Jinlarni va iblisni ham olovning tutunsiz alangasidan yaratdi. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Alloh ikki mashriqning, ya'ni kun va oy chiqadigan tomonlarning ham, ikki mag'ribning, kun va oy botadigan tomonlarning ham parvardigoridir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikki xil dengizni bir-biri bilan yonma-yon turadigan holda chiqarib qo'ydi. Ammo u ikkisining o'rtasida bir to'siq bo'lib, ular o'sha to'siqdan oshib o'tmaslar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisidan, aslida sho'r suvlisidan marvarid va marjonlar chiqur. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Uning dengizda yelkanlari tog'lardek baland ko'tarilgan kemalari ham bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Yer yuzidagi barcha mavjudot foniydir. Ulug'lik va ikrom sohibi bo'lmish Rabbingizning yuzi boqiy qolur. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Osmonlar va yerdagi barcha jonzot hojatlarini undan so'rar. Har kuni u tinimsiz faoliyatdadir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Yaqinda, qiyomatda sizlarni hisob kitob qilish uchun forig' bo'lajakmiz. Ey insonlar va jinlar, bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz?
ای جنلر و انسانلر جماسی، اگر سیزلر Allohning jazosidan qochib, osmonlar va yer hududlaridan o'tib ketishga qodir bo'lsangiz, o'tib ketaveringiz. Kuch qudratsiz ulardan sira o'tib keta olmagaysiz. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U kunda ustingizga kofirlaringiz uzra olovdan iborat bir alanga va tutun yuborilurki, sizlar unga qarshi yordam topa olmassiz. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Bas qachonki qiyomat qoyim bo'lgach, osmonlar yorilib, jahannam haroratidan yog'ning durdasi kabi bo'lur, qizarib qolur. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ana o'sha kunda na insonlar va na jinlardan qilib o'tgan gunohi to'g'risida so'ralar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Balki jinoyatchi osiy kimsalar o'z belgilaridan tanilib, peshona sochi va oyoqlaridan tutilurlar va jahannamga tashlanurlar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Jinoyatchi kofirlar yolg'on deydigan jahannam mana shudur. Ular o'sha jahannam bilan o'ta qaynoq suv o'rtasida aylanib tururlar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Parvardigori huzurida turishdan, so'ralishdan qo'rqqan kishi uchun ikki jannat bog'i bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikki jannat bog'i qalin shoh novdalarga egadir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisida ikki oqim chashma bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisida jannatning ikki bog'ida barcha mevadan ikki navi bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Jannat ahli astarlari shoyidan bo'lgan ko'rpachalar uzra yastangan holda o'tirurlar. U ikki bog'ning mevasi uzuvchiga yaqindir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U jannatlarda shunday ko'zlarini begona erkaklardan tiyuvchi hur qizlar borki, ularga ilgari na inson va na jinlar tekkan. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ularning badanlari tiniqlik va silliqlikdan go'yoki yoqut va marjondirlar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ehson ezgulikning mukofoti faqat
ihson ezgulikdir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisidan boshqa yana ikki bog' bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ikkisi sersuv va sersoyalikdan to'q yashildirlar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisida suvi tinmay otilib turuvchi ikki chashma bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U ikkisida mazkur ikki bog'da meva, xurmo va anorlar bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? U jannatlarda xushxulq va husndor hur qizlar bordir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ular chodirlarda asraluvchi hurlardir. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ularga ilgari na insonlar va na jinlar tekkan, ular onadan tug'ilmay xos yaratilgan. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Jannat ahli yashil yostiqlar va go'zal gilamlar uzra yastangan hollarida o'tirurlar. Bas ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Ulug'lik va ikrom sohibi bo'lmuş Rabbingizning ismi barakotlidir. Voqea surasi Makkada nozil qilingan 96 oyatdan iborat. Voqea qiyomatning nomlaridan biri. Surada qiyomat qoyim bo'lganda ro'y beradigan mudhish hodisalar bayonidan boshlab, oxiratda mu'min bandalarga beriladigan mukofotlar, ya'ni jannat ne'matlari, shuningdek kofirlarning jazosi, ya'ni ularga beriladigan do'zoxdagi azob uqubatlar bayon etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qachonki qiyomat voqea qoyim bo'lganda, uning voqea bo'lishining yolg'oni yo'qdir. U odamlarni ostun ustun etuvchidir. Yer larzaga kelgan, tog'lar titilib, to'zib, to'zonga aylangan bo'lur. Sizlar esa uch toifa bo'lur. Ikkinchi toifa chap tomon egalaridir. Chap tomon egalari bo'lmoq ne baxtsizlikdir. Uchinchi toifa ezgu ishlarda
ozib-ozib ketgan zotlardir. Aynan o'shalar Allohga yaqin zotlardir. Noz-ne'mat bog'laridan ozib ketganlar avvalgi ummatlardan ko'pchilik, keyingilar Muhammad ummatlaridan esa ozchilikdir. Ular oltindan yasalgan so'rilarda, yastangan hollarida bir-birlariga yuzma-yuz bo'lib o'tirurlar. Ustilarida esa mangu yosh bolalar aylanib xizmatda yururlar. Oqar chashmadan olingan may to'la qadaqlar, ko'zalar va kosalar bilan u maylardan ularning boshlari ham og'rimas, mast ham bo'lmaslar. Yana o'zlari tanlab oladigan meva bilan ishtahalari tortadigan qush go'shtlari bilan ham ta'minlab tururlar. Yana ular uchun oppoq yuzli, katta va chiroyli ko'zli hur qizlar ham bo'lurki, ular xuddi pardaga o'ralgan durlar kabidirlar. Bu ular dunyoda qilib o'tgan amallarining mukofotidir. Ular u joyda behuda va gunoh so'zni eshitmaslar. Faqat bir-birlariga aytadigan salom, salom so'zinigina eshitdilar. O'ng tomon egalari, o'ng tomon egalari bo'lmoq ne saodat. Ular tikansiz butazorlarda, tizilgan bananzorlarda, yoyuq soya ostida oqizib qo'yilgan suv bo'yida ko'plab meva uzraki ular tuganmas va man etilmasdir. Shuningdek, ular baland to'shalgan ko'rpachalar ustidadirlar. Biz ularni, hur qizlarni dafatan paydo qildik, onadan tug'ilmadi. Keyin ularni bokira qizlar qildik. Ular jozibali va tengdurdirlar. Ular o'ng tomon egalari uchundir. O'ng tomon egalari avvalgi ummatlardan ham ko'pchilik. Keyingilardan Muhammad ummatlaridan ham ko'pchilikdir. Chap tomon egalari. Chap tomon egalari bo'lmoq ne baxtsizlikdir. Ular samum shamoli va qaynoq suv ichida qora tutun soyasi ostidadirlarki, na sovuqdir u joy va na yoqimli. Ular bundan ilgari dunyoda maishat parast edilar. Dunyoda yayrab olaylik der edilar. Yana ulkan gunoh shirk uzra ustuvor edilar. Iymon keltirishdan bosh tortardilar. Yana aytar edilar: bizlar o'lib tuproq va suyaklarga aylangach rostdan ham qayta tiriltiriluvchimizmi? Avvalgi ota bobolarimiz hammi? Ey Muhammad, ularga ayting, albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtda, qiyomatda albatta to'planuvchidirlar. So'ngra sizlar, ey qayta tirilishni inkor etuvchi gumrohlar, albatta jahannam giyohi zaqqum daraxtidan nochor rohatlanish umidida yeguvchi, undan qorinlarni to'ldiruvchidirsiz
lekin bundan aslo rohat topmaslar. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichuvchi, ichganda ham tashna tuyalar kabi ichuvchidirsiz, lekin tashnalik aslo bosilmas. Mana shu jazo kunidagi ularning ziyofatidir. Ey insonlar, sizlarni biz yaratdik-ku, bas yana qayta yarata olishimizni tasdiq etmaysizmi? Sizlar xotinlaringiz bajadoniga to'kadigan mani urug'ni o'ylab ko'rdingizmi? Uni sizlar inson qilib yaraturmisiz yoki biz yaratuvchimizmi? Sizlarning o'rtangizdagi o'limni, ajalni ham biz o'lchab qo'ygandirmiz. Bu kabi ishlarda bizdan o'zib ketilmas. Biz o'rningizga sizlarga o'xshaganlarni almashtirib qo'yishga hamda sizlarni o'zlaringiz bilmaydigan holat suratda qayta paydo qilishga ham ojiz emasmiz. Sizlar ilk bor paydo bo'lishingiz qanday bo'lganini bildingiz-ku. Bas cheksiz qudratimizni ko'rib eslatma olmaysizmi? Sizlar ekayotgan ziroatlaringiz haqida o'ylab ko'rdingizmi? Uni sizlar undirurmisiz yoki biz undiruvchimizmi? Agar biz xohlasak, uni ofat yuborib, quruq cho'p qilib qo'ygan bo'lar edik. Sizlar esa ajablanib qolaverar va aytar edingiz, bizlar ziyon ko'ruvchilarmiz. Balki bizlar rizqimizdan mahrumdirmiz, deb nadomatda qolgan bo'lar edingiz. Sizlar o'zlaringiz ichayotgan suvni o'ylab ko'rdingizmi? Uni bulutlardan sizlar yog'dirdingizmi yoki biz yog'diruvchimizmi? Agar biz xohlasak, uni sho'r va achchiq qilib qo'ygan bo'lar edik. Bas shu obi hayot uchun ham shukr qilmaysizmi? Sizlar yoqayotgan olovni o'ylab ko'rdingizmi? Uning daraxtini, o'tinlarini sizlar paydo qildingizmi yoki biz paydo qiluvchimizmi? Biz uni jahannam haqida bir eslatma va yo'lovchilar uchun foydalanadigan narsa qilib qo'ydik. Bas ey Muhammad, ulug' Rabbingiz nomini poklab tasbih ayting. Men yulduzlarning botish joylari bilan qasamyod eturman. Bu qasam agar bilsangiz, albatta buyuk qasamdir. Albatta u Qur'oni Karimdirki, u yashirin kitobda, Lavhul Mahfuzdadir. Uni Qur'onni tahoratli kishilardan o'zgalar ushlamaslar. U olamlar parvardigori tomonidan nozil qilingandir. Bas ey kofirlar, sizlar shu kalomga, Qur'onga beparvolik qilyapsizmi? Yana Qur'onni yolg'onga chiqarishingizni o'z rizqingiz shukri qilib olyapsizmi? Bas qachonki kishining joni xalqumiga yetganida, jon berish paytida, holbuki o'sha vaqtda sizlar qo'lingizdan hech ish kelmay qarab turursiz. Biz unga sizlardan ko'ra yaqinroqdirmiz, lekin sizlar buni ko'rmassiz.
Bas qani endi sizlar jazolanmaydigan va rostgo'y bo'lsangiz u o'shani jonni qaytara olsangiz shuni xohlaysiz. Bas agar o'sha vafot etgan kishi Allohga yaqin zotlardan bo'lsa uning uchun rohat, rayhon bo'yi va ne'matlar jannati bordir. Endi agar u o'ng tomon egalaridan o'rtahol solih bandalardan bo'lsa, bas ey saodatli banda, senga o'ng tomon egalaridan salom. Bordi-yu, u dinni inkor etuvchi gumrohlardan chap tomon egalaridan bo'lsa, bas qaynoq suvdan iborat ziyofat va do'zaxda kuyish bordir. Albatta, bu zikr qilingan narsalar ayni haqiqatdir. Bas ulug' Rabbingiz ismi bilan tasbih ayting, uning go'zal ismlari. Hadid surasi Madinada nozil qilingan 29 oyatdan iborat. Hadid temir demak. Suraning 25-chi oyatida metal turlari va ularning xislatlari haqida bayon etilgan. Shuningdek, surada ilohiy ko'rsatmalar va aqidaviy masalalarga doir oyatlar bayon etilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Osmonlar va yerdagi bor narsa Allohga tasbih aytur. U qudratli va hikmatli zotdir. Osmonlar va yer hukmronligi Unga xosdir. U tiriltiradi ham, o'ldiradi ham. U har narsaga qodirdir. U avval, oxir, zohir va botindir. U barcha narsani biluvchidir. U osmonlar va yerni 6 kunda yaratib So'ngra arsh uzra mustavi bo'lgan zotdir. U yerga kiradigan narsalarni ham, undan chiqadigan narsalarni ham, osmondan tushadigan narsalarni ham, unga osmonga ko'tariladigan yaxshi amal va duolar kabi narsalarni ham bilur. Sizlar qayerda bo'lsangiz, U sizlar bilan birgadir. Alloh qilayotgan barcha amallaringizni ko'rib turuvchidir. Osmonlar va yerning hukmronligi unga xosdir. Ishlar faqat Allohga qaytarilur. U kechani kunduzga kiritur va kunduzni kechaga kiritur. U dillardagi sirlarni biluvchidir. Ey insonlar, Allohga va uning payg'ambari Muhammadga iymon keltiringiz hamda u sizlarni xalifa qilib qo'ygan narsalardan, boyliklaringizdan ehson qilingiz. Bas sizlardan iymon keltirgan va ehson qilgan zotlar uchun katta mukofot bordir. Agar sizlar iymon keltiruvchi bo'lsangiz, payg'ambar sizlarni Rabbingizga iymon keltirishga da'vat etib, ahdu paymoningizni olgach, nega Allohga iymon keltirmayapsiz? U o'z bandasi Muhammadga Sizlarni zulmatlardan, kufrdan
nurga, iymonga olib chiqishi uchun aniq oyatlarni nozil qiladigan zotdir. Albatta Alloh sizlarga nisbatan mehribon va rahimlidir. Nega sizlar Alloh yo'lida ihson qilmayapsiz? Holbuki osmonlar va yer merosi yolg'iz Allohniki-ku. Sizlardan Makka fath bo'lishidan ilgari ihson qilgan va kofirlarga qarshi urushgan kishilar, fathdan keyin ihson qilgan va urushganlar bilan barobar bo'lmagan. Ular keyin ihson qilgan va urushgan kishilardan ulug'roq martabadadirlar. Barchalariga Alloh go'zal mukofot, jannat va'da qilgandir. Alloh qilayotgan barcha amallaringizdan xabardordir. Allohga qarzi hasana, uning yo'lida ihson qiladigan kishi bormiki, u o'sha kishiga bir necha hissa ziyodasi bilan qaytarsa, uning uchun yana yaxshigina mukofot ham bordir. Mo'min va mo'minalarning oldilari va o'ng tomonlarida nurlari yurganini ko'radigan kunni eslang. O'sha kuni ularga deyilur: sizlar uchun bugungi xushxabar ostidan anhorlar oqib turadigan mangu qolinadigan jannatdagi bog'lardir. Bu ulkan yutuqning o'zidir. U kunda munofiq va munofiqalar iymon keltirgan zotlarga: bizga qarangiz, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina olib foydalanaylik, desalar, ularga: ortingizga qaytib nur istangiz, deydi. So'ngra ular bilan mu'minlar o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat, jannat, tashqarisida esa azob, do'zax bo'lur. Ular mu'minlarga: biz dunyoda sizlar bilan birga emasmidik, deb nido qilganlarida mu'minlar derlar: ha, lekin sizlar o'zingizni fitnaga soldingiz va bizga musibat yetishiga ko'z tutdingiz hamda dinimiz to'g'risida shubhalandingiz va to Allohning amri o'lim kelgunicha xom xayollar sizlarni aldadi. Sizlarni Alloh haqida aldovchi shayton ham aldab qo'ydi. Mana bugun sizlardan ham, ey munofiqlar, kofir bo'lganlardan ham azobdan qutulishingiz uchun to'lov olinmas. Joyingiz do'zaxdir. U sizlarning munosib joyingizdir. Naqadar yomon oqibat bu. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Yana ular uchun ilgari kitob ato etilgan, so'ngra payg'ambarlaridan keyingi muddat uzaygach dillari qotib ketgan kimsalar, ya'ni yahudi va nasroniylar kabi bo'lib qolmaslik vaqti kelmadimi? Ularning ko'pi fosiq, itoatsizdirlar. Ey mu'minlar, bilingizki, albatta Alloh o'lgan yerni tiriltirur. Mana
Biz aql yurgizishingiz uchun sizlarga qudratimizga dalolat qiladigan oyatlarni batafsil bayon qildik. Albatta, sadaqa qiluvchi erkaklar va sadaqa qiluvchi ayollar hamda Allohga qarzi hasana berganlar uchun sadaqalari bir necha hissa ziyodasi bilan qaytarilur va ular uchun yana sharafli mukofot bordir. Allohga va uning payg'ambarlariga iymon keltirgan zotlar aynan o'shalar parvardigorlari huzurida siddiqlar va shahidlarning o'zidirlar. Ular uchun oxiratda mukofotlari va yo'llarini yorituvchi nurlari bo'lur. Kofir bo'lgan va oyatlarimizni inkor etgan kimsalar, ular do'zax egalaridir. Bilingizki, bu dunyo hayoti faqat o'yin, behudalik, zinat, o'zaro faxrlanish va mol dunyo hamda farzandlarni ko'paytirishdan iboratdir. U bamisol bir yomg'irki, uning sababidan unib chiqqan giyoh kofirlarni taajjubga solur. So'ngra u qurigach, uni sarg'aygan holda ko'rasiz. So'ngra u o'tin bo'lib qolur. Oxiratda esa qay birlaringiz uchun qattiq azob, qay birlaringiz uchun Alloh tomonidan mag'firat va rizolik bordir. Dunyo hayoti faqat aldov matohidir. Ey insonlar, Rabbingiz tomonidan bo'ladigan mag'firatga hamda Alloh va uning payg'ambarlariga iymon keltirgan zotlar uchun tayyorlab qo'yilgan kengligi osmon va yerning kengligi kabi bo'lgan jannatga shoshilingiz. Bu Allohning fazli bo'lib, uni o'zi xohlagan kishilarga ato etur. Alloh ulug' fazl sohibidir. Xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsin, biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda lavhul mahfuzda bitilgan bo'lur. Albatta, bu Allohga osondir. Toki sizlar qo'llaringizdan ketgan narsaga qayg'urmagaysiz va Alloh ato etgan narsa bilan shodlanib, havolanib ham ketmagaysiz. Alloh har qanday kibrli va maqtanchoq kimsani suymagay. Ular baxillik qiladigan va odamlarni ham baxillikka buyuradigan kimsalardir. Kim baxillik qilib ehson qilishdan yuz o'girsa, bas albatta Allohning o'zi g'ani, behojat va hamid, hamdga loyiq zotdir. Biz o'z elchilarimizni hujjat, mo'jizalar bilan yubordik va ular bilan birga kitob hamda odamlar adolatni barpo qilishlari uchun mezon, tarozi yoki me'yor tushirdik. Yana biz temirni tushirdik. Unda quvvat va odamlar uchun manfaatlar bordir. Alloh o'ziga va payg'ambarlariga g'oyibona yordam beradigan kishilarni bilish uchun ham temirni yaratdi. Albatta, Alloh kuchli va qudrat. Biz Nuh va Ibrohimni o'z qavmlariga yubordik. Hamda payg'ambarlik va kitobni, Tavrot, Injil, Zabur va Qur'onni ham ikkovining zurriyotlariga ato qildik.
Bas ularning orasida hidoyat topuvchi kishilar ham bor. Ammo ularning orasida aksariyati fosiq kofirdirlar. So'ngra ularning izlaridan ketma-ket payg'ambarlarimizni yubordik va Iso ibn Maryamni ham ularning ortidan yubordik. Va unga Injil kitobini ato etdik. Hamda unga ergashgan kishilarning dillarida mehribonlik va shafqat paydo qildik. Rohiblikni esa ular o'zlari chiqarib oldilar. Biz ularga uni rohiblikni yozganimiz yo'q. Lekin ular o'zlari Allohning rizoligini istab rohiblik qildilar u. So'ngra unga to'la rioya qila olmadilar. Bas ulardan iymon keltirganlarga mukofotlarni ato etdik, ammo ularning orasida aksariyati fosiq kofirdir. Ey Isoga iymon keltirgan zotlar, Allohdan qo'rqingiz va uning payg'ambari Muhammadga ham iymon keltiringiz. Shunda u sizlarga o'z rahmatidan ikki barobar ato etur va sizlarga qiyomatda yorituvchi nur paydo qilur hamda sizlarni mag'firat qilur. Alloh mag'firatli va rahimlidir. Ahli kitoblar o'zlari Allohning fazlidan biror narsaga yetishga qodir bo'la olmaslarini va fazl Allohning qo'lida bo'lib, uni faqat o'zi xohlagan kishilarga ato etishini bilishlari uchun Alloh shunday qildi. Alloh bandalariga nisbatan ulug' fazl egasidir.